Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, my house kuzatib borayotganlar. Sizlarga Yunusobod tumanida joylashgan 4 sotuvli hovlini tavsiya qilmoqchiman. Yaxshi qurilgan uy. 4 sotuv maydonga tushgan. Binoning umumiy kvadrati 350 kvadrat metr. Mana hovlini ko'rinishi. Bu tarafdan darvozadan 3ta mashina sig'adigan joyi bor. Bu eshikdan qo'shni hovliga o'tsa bo'ladi. İkide yonma-yon qurilgan uy. İkide uy yonma-yon olmoqchi bo'lgan mijozlarga juda ham mos keladigan variant. Binoga kirishimizda chap tarafda kuxna joylashgan. Kuxna stolovoy. Bino kirishda o'ng tarafda zal. Zal rozmeri 10 ga 5, 50 kvadrat zal bor, katta zal. Birinchi qavatda gostevaya spalniyasi. Birinchi qavat uchun общий санузел. İkinci qavatga ko'tarilamiz. Birinci qavatda kuxna zal, gostevaya spalniya, sanuzel bo'ldi. Bu ikinci qavatga ko'tarilganimizda xonalarni joylash tartibi. Spalniya komnata. İkinci kavat uçun общий санузел. Ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata. Garderob uchun ajratilgan xona. Sanuzel. Bolalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata. Mana yana bitta kichikroq spalniya komnata bolalar uchun mo'ljallangan. Demak, ikkinchi qavatda 4ta spalniya komnata, 2ta sanuzel bo'ldi. Qismiga tushamiz. Domashniy kinoteatrga mo'ljallangan hol. Bu
uyga asosiy elementlar bilan birlashgan katelni yaxshi atapitelni sistemada o'rnatilgan. Холодная комната. Yana bitta xona trenajyor uchun mo'ljallangan xona. Demak, bu joyimiz Yunusobod tumanida joylashgan 6 ta xonadan iborat. 3 ta sanuzel bor. Torsotu maydonga ega bo'lgan hovli binoni umumiy kvadrati 350 kvadrat metr. Ikkita yonma-yon qurilgan uy. Aka-ukalar, qarindosh urug'li yonma-yon uy olmoqchi bo'lganlarga yaxshi variant. Qiziqqanlar bo'lsa marhamat 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Uy olishda, sotishda yordamlashamiz. Xizmatlar bo'lsa bemalol telefon qo'yinglar.